Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Avto O'zbegim hamda kanal admini Shuhrat. Mana bugun Sergeli moshina bozoridamiz. Qo'ldan kelgancha yaxshi-yaxshi иномарка lar bilan sizlarga video davomida ko'rsatib berishga albatta harakat qilamiz. Kamtarona mehnatimizni qo'llab-quvvatlagan holda videoga like bosib, kommentariy yozib, albatta kanalga obuna bo'lish esinglardan chiqmaydigan umiddaman. Agar kommentariyada qanaqadir o'zinglarni sotiladigan mashinalar bo'lsa, yozib qo'ysanglar, ma'lumotlar bilan nomeringlarni man закрепить qilib qo'yaman. Savdoni bosinglar, biz videolarimizni boshladik. Taksi berdim. Akalar, bizada navbatdagi Shineray T30 mashinasi. Mashinamizni ishlab chiqarilgan yili 2024-yilda ishlab chiqarilgan. Пробег lariga keladigan bo'lsak, 130 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Mashinamizni salon holatlarini ko'rishingiz mumkin. Чехол lari yo'q, полик lari yo'q, mexanika korobkada konditsionerlarigacha bor mashinamizni. Zasko gazlarigacha bor, краска top toza. Borti nechiga nechi buni? Hop, 3ga 180. 3ga 180 ekan bortlari, тентовка, dokumentlari joy joyida olasizlar, soqqani soqqa yurib bosasizlar xullas. Gazlarni ham mana ko'rishingiz mumkin akalar, bu yakka balonli, balonni ham zo'ridan taqib qo'yishgan ekan akalarimiz. Dokumentlar, hamma narsa joy joyida. Narxchi? Narx 12,5 so'rab. 12,5 ming so'rayapsizlar. Bozor narxi bermadimi hali? Yo'q, hali. Bozor narxi nechi bo'lsa bera olamiz? 12,2 bo'lsa beraveramiz. 12,2 bo'lsa bera olamiz. Ген ham beramizmi? Yo'q, ген. Через bankchi? Через bank beramiz. Через bank gaplashib olamiz. Ген bermas ekanmiz, faqat оформление ekan. Telefon nomerlariga keladigan bo'lsak, nomerlari 95 95 3 0 92 22. Ismlari? Islom. Islom aka. Mashinamizni kimga ma'qul kelgan bo'lsa, akalar, bemalol telefon qilib savdolashib, barakasini qilsanglar bo'ladi. Bosinglar. Akalar, bizada navbatdagi Changan T3 mashinasi. Mashinamizni ishlab chiqarilgan yili 2022-yilda ishlab chiqarilgan. Пробег lariga keladigan bo'lsak, 125 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Mashinamizni salon holatlarini ko'rishingiz mumkin. Чехол lari bor, полик lari bor, mexanika korobkada konditsionerlarigacha bor akalar. Temir metan gazlarigacha bor. Borti tentli, yakka balonli, resorda. Borti nechiga nechi buni? Borti ham 3ga 150. 3ga 150 ekan. Yig'ishtiriladigan ekan bu akalar. Dokumentlari joy joyida. Olasizlar, soqqani soqqaga urib bosasizlar xullas. Temir metan gazi bor, краска si top toza. Narxchi buni? Narxi 11 ming so'rayapmiz. 11 ming so'rayapmiz. Senchilib qolgani? Senchilib qolgan 10 800. 10 ming 800 qilib beramiz. Ген ham beramizmi? Yo'q. Faqat оформление. Faqat оформление. Через bank gaplashamiz. Albatta. Через bank gaplashamiz. Boshdan qancha bilasiz hali? Taxminan. Unisini bilmadim. Aniq ma'lumotingiz yo'q. Telefon qilsa gaplashamiz. Telefon nomerlari 98 98lik 121 121 98 80. 98 80. Ismlari Ilyos aka. Mashinamizni kimga ma'qul kelgan bo'lsa, akalar, bemalol telefon qilib savdolashib, barakasini qilsanglar bo'ladi. Bosinglar. Akalar, bizada navbatdagi mashinamiz Kia Bongo mashinasi, elektromobil. Mashinamizni ishlab chiqarilgan 2021-yilda ishlab chiqarilgan. Пробег lariga keladigan bo'lsak, 75 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Mashinamizni salon holatlarini ko'rishingiz mumkin. Чехол lari yo'q, полик lari bor, avtomat korobkada mashinamiz. Balonlarni ko'rsatib olamiz. Balonlari ham o'rtacha holatda turibdi. Bu borti nechiga nechi dedingiz? 285. 285 ga. Bag'i bir necha ham bo'ladi. 160 da. Shunaqa bo'lishi kerak. 160 ekan. Qancha yuradi bitta zaryadkada bu aka? Yuk bilan aralashib yurganda 270 yuradi. Yuk bilan aralashib yurganda 270. Yurganingizda 270 280 270 280 yuradi. Ha. 350 ko'rsatadi. Qo'sh balon ekan. O'zi запас хода kitobida necha bergan buni? 400 dan? 350 bo'lsa kerak. 350 lik bergan ekan. Краска si top toza. Краска si toza. Narxchi shep? 25 deyapmiz. 25 so'rayapsiz. Avto O'zbegim nomidan chiqsa, chiroyli qilib скидка larni qilib berasiz. Beramiz. Bozor narx bermadimi hali? Yo'q, bozor bergan. Bozor bermadi. Nechi pul bo'lsa berib yuboramiz shep. Endi mashina sizniki. Misol uchun, taqalgan, misol uchun, mana bundan kamiga bermayman degan bari anaqa mo'ljal bilan chiqasiz siz ham. Nechi puldan kamiga bermaysiz? 23 ming. 23 mingdan kamiga bermaysiz. Undan kamiga. 22,5lik gaplashmaymiz. Yarimlar. Telefon ko'rishsin, ген damis beramizmi aka? Yo'q, uzoq vaqtga beramiz. Ген damis uzoq vaqtga bera olmaymiz zotdilar. Оформление qilganinglar yaxshi. Bu оформление siz jamroq katta pul ham ketmaysiz shekilli. Elektrga. Elektrga unaqa ko'p pul ketmaydi. Telefon nomerlaringizni aytib olasizmi? 91lik 91lik 121 121 44 14. 44 14. Ismlari? Abdulloh. Abdulloh aka. Mashinamizni kimga ma'qul kelgan bo'lsa, olib kelib bemalol telefon qilib savdolashib, barakasini qilsanglar bo'ladi. Yeb bosib yuboringlar. Akalar, bizada navbatdagi mashinamiz Shineray T30 mashinasi. Mashinamizni ishlab chiqarilgan 2022-yilda ishlab chiqarilgan. Пробег lariga keladigan bo'lsak, 80 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Mashinamizni salon holatlarini ko'rishingiz mumkin. Чехол lari bor, полик lari yo'q, konditsionerlargacha bor mashinamizni. Bortlari alkafon bu? Alkafon qilingan. Borti nechiga nechi buni? 160, 3 ga 160 ekan. Orqalarini ham bitta ko'rsatib yuboramiz. Xullas, ishlashga tayyor mashina, dokumentlari joy-joyida. Gazi bor. Propanlarigacha bor. Narxchi? 10 800 kelishtirib beramiz. Dokumentlari joy-joyida. Kraskasi bitta mana shu eshigida men pitno ko'rdim. Boshqa joyi xudo xolisa top-toza deyishyapti. Buni ham tez bilan gaplashib olamiz. Keyin faqat оформление, telefon nomer 95 3 0 92 22 simlari Ilyos aka. Mashinamizni kimga ma'qul kelgan bo'lsa, olib kelib bemalol telefon qilib savdolashib, barakasini qilsanglar bo'ladi. Bosinglar. Akalar, bizada navbatdagi mashinamiz Changan mashinasi. Mashinamizni ishlab chiqarilgan 2021-yilda ishlab chiqarilgan. Mashinamiz dubl kabina. Salonlarni bitta ko'rsatib olamiz, ko'rishingiz mumkin. Чехол lari bor, полик lari bor, konditsionerlarigacha bor mashinamizni. Aytib o'tganimdek, mashinamiz dubl kabina. Gazi bor-a? Metan gazlarigacha bor. Salon orqa holatlarini ham ko'rishingiz mumkin. Yaxshi holatlarda turibdi. Aka, buni borti nechiga necha bo'ladi? Bu 80 ga 120. 180 ga 120. Ballonlarni ham ko'rishingiz mumkin. Yakka ballon. Ballonlar ham идеальный bo'lib turibdi. Ishlashga tayyor mashina. Faqat shopir kerak. Kraskasicha. Kraskasi bamperda bor, orqa bamper. Bamperda bor, orqa krishkasida bor, qolgan joylari top-toza, but-butun mashina xullas. Narxchi aka? 10,5 domiz. 10,5 deyapsiz. Bozor narx bermadimi hali? Yo'q, berishmaydi. Qancha bo'lsa bera olasiz? 10 mingda bo'lsa berib 10 mingda bo'lsa bera olasiz. 10 dan kamiga Gaplashamiz. Gaplashib olamiz. Telefon nomeringiz? 99 99lik 877 877 68 20 68 20 3. 3. Genbom? Gen Через bank. Через bankchi. Yo'q. Через bank naqdiga, оформление ga bosinglar. Akalar, bizada navbatdagi mashinamiz Shineray T30 mashinasi. Mashinamizni ishlab chiqarilgan 2023-yilda ishlab chiqarilgan. Пробег lariga keladigan bo'lsak, 49 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Mashinamizni salon holatlarini ko'rishingiz mumkin. Чехол lari yo'q, полик lari yo'q, konditsionerlari bor mashinamizni. Temir metan gazlarigacha bor yoki propanmi? Metan gazlari bor. Tentni ballonlarni ham ko'rsatib yuboramiz. Yakka ballonli resorda baquvvat mashina, xudo xolisa. Xo'p, buni borti nechiga necha aka? 15 ga 1 3 15 ga 1 65 a. Kraskasi Kraskasi toza aka. Top toza. Kraskasi Ishlashga tayyor mashina, dokumentlari joy-joyida. Narxi Dokumenti joyida. 12,5 dollar. 12,5 do'stlar. Bozor narx bermadimi hali? Yo'q, hali bozor narxi. Necha bo'lsa bera olamiz aka, mani obunachilarimga. Siz obunachilaringizni kelishtirib beramiz aka. Qancha? Astoydil ancha o'tib beramiz. Dangal. Gapiravering. Gaplashaveramiz. Ha, dangal. 12 lik gaplashamizmi? Shunaqa 12. 12 dan pastiga Yo'q, 12. taqalgan senchilgan 12 qilib beramiz. Mana sizlar uchun savdolashib ham qo'ydim. Telefon nomerlari 99 99 lik 821 821 97 97 50 Ha, 97 50. Ismlari? OTV. Otabek aka. Mashinamizni kimga ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol telefon qilib savdolashib barakasini qilsanglar bo'ladi. Gen beramizmi? Yo'q, general. Gen yo'q. Faqat оформ. Через bankcha. Через bankka qo'ysa bo'ladimi, unisini bilmay, iloji bor tushib aka. Naqd, naqd shirini. Bitta ko'rgan расход li joyim bor aka, bitta лобовой da ko'rdim. Ha, лобовой singan, лобовой ga o'tib beramiz aka. Yo'q, alishtirib beraman o'zim. O'zi alishtirib berasizmi? Unisini o'zi. Agar olsanglar, misol uchun лобовой kerak bo'lsa, men o'zim лобовой ni yasattirib beraman. Endi albatta pulli. Kimga ma'qul kelgan bo'lsa, xullas. Bormasdi, qo'ydirib. Ha, лобовой larigacha qo'ydirib ham berasiz. Ha, лобовой ni qo'ydirib beraman shu pulni ichida. Bo'ldi. Shuni ichida bosib olinglar, doktor. Hisoblayveringlar. Akalar, bizada navbatdagi Shineray T30 mashinasi. Mashinamizni ishlab chiqarilgan 2023-yilda ishlab chiqarilgan. Пробег qancha dedingiz? 70 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Mashinamizni salon holatlarini ko'rishingiz mumkin. Чехол lari yo'q, полик lari yo'q, konditsionerlarigacha bor mashinamizni. Borti tentli. Temir metan gazi bor, a? Temir metan gazi ikkitalik. Ikkitalik temir metan gazi bor. Ballonlarni ham ko'rishingiz mumkin. Ballonlari ham идеальный bo'lib turibdi. Yakka ballon. Kraskasi toza. Kraskasi top toza. Dokumentlari joy-joyida. Xo'p. Borti nechiga nechi buni? 315 ga 315 ga 165. Narxchi shep? Narxi buniki ham 12,5 ming. 12,5 so'rayapsiz. Tekisga Sizni gaplashamiz. obunachilaringizga kelishtirib beramiz. Mani obunachilarim kelishtirib berar ekanlar. 12 lik bitadi. 12 dan kamiga. Yo'q, 12 dan kam. 12 dan kamiga yo'q. 12 gacha bo'lsa, mana telefon qilsanglar bo'ladi, geni yo'q. Faqat оформление через bank. Желательно naqd. Ha, naqd. Через bank ham o'ylab ko'ramiz, deyaptilar akamiz. Telefon nomerlariga keladigan bo'lsak, nomerlari 99 lik 99 lik 821 821 97 50. 97 50. Ismlari? Otabek. Otabek aka. Mashinamizni kimga ma'qul kelgan bo'lsa, olib kelib, любой payt 24 ga 7 deyaptilar. Telefon qilib baraka qilsanglar bo'ladi. Yeb bosib yuboringlar. Akalar, bizada navbatdagi mashinamiz Shineray T32 mashinasi. Mashinamizni ishlab chiqarilganligi 2023-yilda ishlab chiqarilgan, пробег i 102 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Mashinamizni salon holatlarini ko'rishingiz mumkin. Чехол lari yo'q, полик lari bor, dubl kabina mashinamizni, temir metan gazlarigacha bor mashinamizni. Salon orqa holatlarini ham ko'rsatib yuboramiz. Ishlashga tayyor mashina, akalar, konditsionerlarigacha bor. Buni borti Alkafon ekan, a? Nechaga necha, aka, borti buni? 2ga 2ga 1.40. 1.40. Ballonlarni ham ko'rsatib yuboramiz. Ballonlari ham yangi bo'lib turibdi, akalar. Xullas, olasizlar. Milliontida millionsizdan qilib soqqani soqqa yurasizlar. Ikkita gaz ballon bor. Nechta yuryapti, aka? Yuk bilan 400 kilometr oshib yuradi. 400 kilometrdan oshib yuradi yuk bilan. E, gap yo'q. Orqalarini ko'rsatib yuboring. Orqalarini ham ko'rishingiz mumkin. Xullas, ishlashga tap tayyor mashina, akalar. Shet narxichi buni? 11 ming so'rayapmiz, kami bor. 11 ming so'rayapsiz. Kami bor. Bozor narxi bermadimi hali? 9200 qilishdi. 9200 qilishdi, bermadingiz. 902 ni tepasiga gaplashamizmi? 10 ga qarab. 10 ga qarab, a? 10 ga qarab ketaverasizlar. Telefon qilib, xudo xohlasa, savdolashib, baraka qilsanglar bo'ladi. Geni bormi? Bor. Geni bor. Через bank. O'zingiz yig'ib olsa, gaplashib yuboramiz. Shunaqa. Telefon nomeringiz? 99 99 lik 821 821 48 48 84. 84. Ismlari? Ma'ruf. Ma'ruf aka. Mashinamizni kimga ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol telefon qilib barakasini qilsanglar bo'ladi. Краска sini so'ramadim. Краска si Краска toza. Top toza. Yeb bosib yuboringlar. Akalar, bizada navbatdagi mashinamiz FAV T80 mashinasi. Mashinamizni ishlab chiqarilganligi 2023-yilda ishlab chiqarilgan. Пробег qancha, aka? 91 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Mashinamizning salon holatlarini ko'rishingiz mumkin. Чехол lari yo'q, полик lari yo'q, gidravlika, konditsionerlarigacha bor mashinamizni. Borti nechaga necha dedingiz, aka? 255 ga 1.5. Orqa ballonlarni ham ko'rishingiz mumkin. Ballonlari ham yaxshi holatda turibdi. Gaz yo'q ekan, benzinda ekan, a? Benzinda yurgan mashina, tentli, akalar. Ishlashga tayyor mashina. Orqalarini ham ko'rishingiz mumkin. Agar videoda yaxshi ko'rmayotgan bo'lsa, bemalol o'zinglar kelib ko'rib olsanglar bo'ladi. Xo'p, краска sichi, aka? Краска si top toza. Narxichi? 7000. 7000 so'roqsizlar. Avtouzbegim nomidan chiqsa, chiroyli qilib скидка larni qilib beramiz. Firmada necha kunda yechiladi bu, aka? Firma nomerida ekan. Bir Bank kunda. ishlasa bo'l, bank ishlasa bir kun. Bank ishlasa Shanba bir oldi kunda qo'yadi, yechiladi. muammo. Lizingmi? Yo'q, shanba bankka pul to'lash kerak. Ha. Bank ishlagan kuni bir kunda yechiladi. Bozor narx bermadimi hali? Ko'rib ketishyapti. Narx berishdimi? 6000 qilishdi. 6000 ga berilmadi. Oltin tepasiga gaplashamizmi? Telefon nomerlariga keladigan bo'lsak, nomerlari 97 lik 770 77 78. Mashinasi kimga ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol telefon qilib savdolashib, barakasini qilsanglar bo'ladi. Bosinglar. Akalar, bizada navbatdagi mashinamiz Shineray T30 mashinasi. Mashinamizni ishlab chiqarilgan 2023-yilda ishlab chiqarilgan. Пробег lariga keladigan bo'lsak, 200 qancha dedingiz? 9000. 209 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Mashinamizni salon holatlarini ko'rishingiz mumkin. Чехол lari bor, полик lari bor, konditsionerlari bor. Hop. Metan gazi bor. Metan gazi bor. Metan gazi bor. Tentli. Borti nechaga necha buni, aka? 3 metrga 1.65. 3 metrga 1.65. Balandligi 1.90. Balandligi 1.90 ekan. Ballonlarni ko'rishingiz mumkin. Yakka ballonli. Reklamasiga pul beradi. Ayo, reklamasi 350 mingdan pul berar ekan. Orqalarini ham ko'rishingiz mumkin. Ana решётка lar qilib qo'ygan ekanlar. Shep narxichi buni, краска sichi? Краска si toza. Краска si toza. Narxichi? 11 ming. 11 ming. Bozor narx bermadimi hali? Bozor narx bermadi. Necha pul bo'lsa bera olasiz? Kelishamiz, klientlar telefon qilsa. Endi 10 500. 10 500, 15 dan kamiga ham gaplashib olaveramiz, a? Gendanisdan qilib beramizmi, оформление mi? Xohlaganini qilib beramiz. Genni ham gaplashib yuboramiz. Через bank olaman deganligi Bo'laveradi. gaplashib yuboramiz. Bankini o'zi topib oladi. Telefon nomeringiz? 97 lik 97 lik 018 018 33 33 44. Ismingiz? G'anisher. G'anisher aka. Mashinamizni kimga ma'qul kelgan bo'lsa, olib kelib bemalol telefon qilib savdolashib, barakasini qilsanglar bo'ladi. Bosib yuboringlar. Akalar, bizada navbatdagi mashinamiz Shineratti 30 mashinasi. Mashinamizni ishlab chiqarilgan 2025-yilda ishlab chiqarilgan. Пробег lari keladigan bo'lsa, 2800 km masofani bosib o'tgan. Mashinamizni salon holatlarini ko'rishingiz mumkin. Чехол lari yo'q, полик lari bor, konditsionerlari bor mashinamizni. Gazi yo'q, faqat benzinda. Faqat benzinda yurgan mashina, akalar. Borti nechiga necha dedingiz? 3.15 ga 2.6 ekan. Qo'sh balon, akalar, mana ko'rishingiz mumkin. Mashinamiz faqat benzinda yurgan. Hali unaqa og'ir yuk ham ortilmagan. Xullas, bort qildirasizlar, nima qildirasizlar, xullas soqqani soqqiga urasizlar. Narxchi buni shep? 14 800. 14 800 so'rabsizlar. Bozor narx bermadimi hali? Yo'q, hali. Necha pul bo'lsa berib yuboramiz? Qilaverishsan, kelishamiz. 14 ga gaplashamizmi? Yo'q, usta. 14 ustiga gaplashib yuboramiz. Telefon nomeringlar? 50 50 017 017 99 99 49. Ismlari? Abbos. Abbos aka. Mashinamizda kimga ma'qul kelgan bo'lsa, akalar, bemalol telefon qilib savdolashib, barakasini qilsanglar bo'ladi. Gendamizni qilib beramiz, оформление ham. Farqi yo'q. Genan gaplashamiz, оформление ham gaplashib yuboramiz. Через bankchi? Через bank yo'q. Через bank yo'q, faqat naqdga. Bosib yuboringlar. Do'stlarim, bugungi videolarimiz ham o'z nihoyasiga yetib boryapti. Videomiz oxirida nima deymiz? Oltin boshinglar omon bo'lsin. Musofirdagi akalarimiz, opalarimiz, ukalarimiz, singillarimiz har doim Allohning panohida bo'linglar. Sizlar bulardan ham eng zo'riga, eng qimmatiga, eng достойный siga arziysizlar, chunki o'zinglar ham eng достойный sizlar. Keyingi videolarimizda nima mashinani olib chiqaylik, albatta kommentariyada yozib qoldiringlar. Obuna bo'lmaganlardan obuna bo'lishini albatta so'rab qolamiz. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr.